Assalomu alaykum obunachilar. Yaqinda ochilgan ko'sh dükanımız, giyim dükanımız bilan bir qator tanishtiraman. Videoni kuzatib boringlar do'stlar. Assalomu alaykum Farruh. Assalomu alaykum. Sog' yaxshimi? Xullas, Erkin Instagramdagi podpiskalaringizni ko'rsatdik. Endi YouTube'dagi podpiskalaringizni ko'rsatmasak bo'lmas. Xullas, hurmatli obunachilar, oyoq kiyimlarimiz narxi 30 ming so'mdan boshlanadi. Setka oyoq kiyimlarimiz bo'ladi. Hozir bir de göz turallarımız 75 ming so'm bo'lsa bo'ladi. Qaranglar, 30 ming so'mdan boshlanadi deylarimiz. Yine bilinglar, endi bular setka emas bular, lekin butsilar, butsi oyoq kiyimlarimiz bolajonlar uchun bular 30 ming so'mdan bo'ladi. Kichkina razmerlar bor. Bam 30 ming. Bunda inash butsilarimiz 30 ming so'mdan. Keyin bu setka oyoq kiyimlarimiz bular 45-50 ming so'mdan bo'ladi. Bu 40 razmerlari 55 ming so'mdan bo'ladi. Bundan kichkinalari 45 ming so'mdan galbak kissalar bo'ladi. Xudo xolasa. Variantlari ko'p ekan. Variantlarimiz ko'p, har xillari bor. Ko'pchilikga yoqadigan bunday setkalarimizdan ham bor. Ko'p odam olib ketib, haz etib, xayr ko'rib giyib o'tdilar. Keyin biz aksiya berdik yaqinda. Inashi oyoq kiyimlarimizni 85 ming so'mdan sotganmiz. Yaqinda aksiya tushirdik, 55 ming so'mdan. Bularning har xil ranglari bor, har xil modellari bor. Masalan, inashi modelimiz ham shular turkumina keladi. Shulardan ham 55 ming so'mdan aksesuarlar bo'ladi, xudo xolasa. Gelseler asortimentimiz ko'p, xudo xolasa shudan ko'rib aksesuarlar bo'ladi. Yo'q, men bundan ham yaxshiroq kerak desalar, ichondagi oyoq kiyimlarimiz. Yuringani ishonga kirib ko'raylik. Ishonga kirib o'tsak bo'ladi. Qarang, videoning boshida shunday manzil tushuntirib beramiz. Manzilimiz Urganchda, Xanqa yo'lida 9 ning oxirida bo'lamiz. Masalan, siz Xanqadan keladigan bo'lsangiz, Xanqa, Bag'at, Qazariston keladigan bo'lsangiz, keling 9 ning oxirida O'zbekiston, Garant o'yi, zapravkalar bor, shularning to'g'risida bo'lamiz. Agarda siz Urganchdan, Xivadan keladigan bo'lsangiz, BBM'dan o'tib kelganingizdan keyin, Amosko'da o'tib kelganingizdan keyin shu yangi zapravkalar chiqadi. Garant o'yi, O'zbekiston zapravkalar chiqadi. Shularning to'g'risida bo'lamiz. Endi sizlar ichindagi oyoq kiyimlarimizni va boshqa turdagi kiyim-boshlarimizni ko'rsatsak bo'ladi. Yuring ketdik. Ina obunachilar, hamma turdagi variantlarimiz bor ekan. Ochishga deysizlar, ochishdan tutib hammalar noskiyadan bo'yni. Noskidan boshlanadi, pastga keladi bo'lsa, noskidan boshlanadi. Noski, tursi, salbir hammasidan bor. Noskilarimiz 5 ming so'mdan bo'ladi. Yupqa noskilar ina. Oyoq hazati yuradi noskilar. Shamolda tutib turadi ekan. Hazati yuradi. Har xil ranglardan bor, razmerlari bor. Ochkilarimizga keladigan bo'lsak, 35 ming so'mdan bo'ladi. Hamma ochkilarimiz. Mening arzon bahoda xudo xolasa hech kim taklif berolmadi. Keyin bu tarafdan ko'pchilikka yaqqan trenddagi hamma ochkilarimiz bo'ladi. Bular ham kompyuterdan, telefondan zashtasi bor, quyoshdan zashtasi bor. Quyoshga chiqsangiz uzoqqa 1 minut ichida rangi qarayadi. Xolasizlar boshqacha ochkilarimizdan ham bor, qora svetlarni. Keyin bu tarafga keladigan bo'lsak, shapkalarimiz bor. Shapkalarimizning narxi 25 ming so'mdan boshlanadi. Masalan, shapkamiz ham 25 ming so'mdan bo'ladi. Yo'q, mana bu shapka kerak endi setkalar bo'lsin desalar, arkasi yorisidan bani, polni setka shapkalarimiz bo'ladi. Bularning narxi 70 ming so'mdan bo'ladi, hurmatli obunachilar. Shapkalarimiz 85 ming so'm bo'ladi. Tasmalarimiz bor. Tasmalarimiz 40 ming so'mdan bo'ladi. Bu taraf 35 dan. Ko'pchilikga yoqadigan rezinkali tasmamiz bor. Bu rezinkali tasmamizning afzalligi hozir gösterib beraman sizlarga. Buni do'shib o'tirmaysiz, libboy joyidan To'g'ri o'taveradi, qarang. To'g'ri o'taveradi, mana. Ajoyib ekan. Beli kattaroq og'alarimiz ham to'g'ri keladi, so'zilib. Xullas, og'alar bular narxi 35 dan 40 ming so'mdan bo'ladi. Keyin girib kelaversangizlar, og'alar yoqtibmi? Oyoq kiyimlarimiz Mijozlar ko'p, xudoga shukr. Keyin bu tarafdan 75 ming so'mdan setkali oyoq kiyimlarimiz bor. Bularni bir ko'rsatib o'tamiz. Har xil modellardan bor. Bularni xolasalar qarasidan, xolasalar qarishligidan, xolasalar yo'ksvetlardan galbak hissalar bo'ladi. Yaqqan modellarning rasmlari bor. Keyin bu tarafga qaradigan bo'lsak, menimcha sizning podpiskalaringiz orasida velikan razmerga kelgan og'alarimiz ko'p. Shuning uchun velikan razmerdagi do'ykalarimiz, futbolkalarimiz ikkala ko'pmiz. Bu tarafda shortkilarimiz bor, salburlarimiz bor. Bular hali modellari ko'p, variantlar ko'p. Xudo xolasa asosida ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Asla bu yana kelaversak. Hurmatli obunachilar, Erkinamning obunachilari, salburlarimiz bor bu tarafda. Xorazm reklama. Xorazm reklamada chiqadi. Xorazm reklama. Yesi işte otlarni bilmasangiz, otlar Erkinam bo'ladi. Erkinamda murojaat qilaverasiz, xudo xolasa. Xullas, salburlarimizning har xil modellaridan bor. Hammasi yozgi yupqa salburlar bo'ladi. Xudo xolasa, ko'pchilik korishni yeyish yaxshi ko'radi. Shu og'alarimiz uchun ham har xil modellarni ko'pmiz. Futbol kalarimizga keladigan bo'lsak,
50 min so'mdan 45 min so'mdan boshlanadi. Yine har xil modellardan bulardan ham tayyorlab qo'yibmiz. Mesela ishi modellarimiz aha 60 min so'mdan bo'ladi. Bularni 60 ming so'm ekan. 60 min so'mdan har xil renglaridan bor bulardan. Ya bularımız 80 min so'mdan 85 tane de var uzunlu eldinde ve arkasında gilen palaslı tushirilgan bo'ladi. Xullas kelaverasida har xil modellardan bor. Keyin Yana zo'r ko'rishlaringizni ham ko'rsating qani. ko'rishlarimiz dim yomonlari ag'a. Zo'rlar. Ko'rsatsam, buni qimmat endi pushmon yemin durasda sababi bundan bahosi bizlarda 155 min so'mdan bo'ladi. Ko'pchilik buni 250 min so'mdan ham olib ketdilar. Endi zarar yo'q. Dim zo'r ekan oxirman qarabman. Xudo xohlasa keyingi safar shu yerga kelib arzon qilib ketaverasa, bularning ham ranglari bor. 125 min so'mdan ag'a doshcha ayak izi qo'yasiz, vuqqatirib kirib ketadi o'zi. Bellar katta bo'ladi, katta bo'lib ham ag'a. Zo'r ekan. Ichi yumshoq bo'ladi, ayak izi artib Oyoq qoqmaydi lekin. Ayakni qoqmaydi ag'a. Padoshlar bo'shligini qarang, xudo xohlasa hazzatib yuradi. Mijozlarimiz, klientlaringiz, xudo xohlasa. Keyin ag'a bizlarda trikolarimiz bor. Trikolarimiz narxi 85 min so'mdan boshlanadi, 130 min so'mgacha bo'ladi. Bularning ichida velkan razmerlari bor ag'a. Keyin bu tarafini o'tsangiz, bu yerda dvoykalar bor, dvoykalarni obunachilarga ko'rsatib o'tadi. Hurmatli obunachilar, ag'a sekundini aytib bering, 15 minut o'tmadi mali? Ne bo'ldi? 6 minut oldu. 6 minut bo'ldimi? Hurmatli obunachilar, Xorazm reklama kanalini da hali 15 minutdan ko'p video qo'yib bo'lmaydi. Sabab podpisklar soni mingdan kam. Sizlar podpiska bosib mingdan o'tirib bersangizlar, xudo xohlasa, bemalol ag'am yarim soatlik, 1 soatlik videolar sizlar uchun qo'yib beradi inshaalloh. Bu tarafda yana 125 min so'mdan har xil ayak kiyimlarimiz bor. Bular ham setga oladi, xudo xohlasa. Hozirgi pagodada, eldimizdagi issiqlarda hazzatib kiyib yurasizlar, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, yana bir ko'rsatib o'tamiz. Bu taraflardagi ayak kiyimlarimiz ham. Keyin bular 125 min so'mdan bo'ladi. Bu yerda ham har xil assortimentlar taxlab ko'pmiz, yaxshilaridan, zo'r-zo'rlaridan, sizlarga ilinganimizdan taxlab ko'pmiz. Keyin bu tarafda yana 55 min so'mdan rubashkalarimiz bo'ladi. Qarasizlar, bir narsa ko'rsatib o'tamiz. Yine şu rubashkalarimiz 120 min so'mdan arka dükanımızda satılgan. Endi siz bularni 55 min so'mdan gelip alıp ketseniz bo'ladi. Yine benim üstümdekilerim. Shular turkumdan bo'ladi. Aylanib o'tsangiz, obunachilar uchun zo'r yangiliklarimiz bor. Mesela ağamlar ishda giymek, ina bular jalqa bo'ladi, to'yga kiyman uni desalar, ishda giymeklarni men kelib ko'pmiz. Mesela katta mashayda ağalarimiz bo'ladi, shopir ağalarimiz bo'ladi. Shular uchun har xil modellarda kelib ko'pmiz. Xudo xohlasa, yozda qizdirib bermaydigan svetlar, issini o'zini tortmaydigan svetlardan kelib ko'pmiz. Hurmatli obunachilar, bu tarafdagi ayak kiyimlarimiz ham 125 min so'mdan bo'ladi. Narxlari, sifatlari, zo'r xillari ayaqingizda bor yo'q bilinmaydi. Padoshning yumshoqligini qarang, qo'lingiz bilan ushlab ko'rmasangiz ham videoda ko'rib sezib turibsiz buni yumshoqligini menimcha. Keyin bu tarafga to'g'on bo'lsak, haydami xudo xolasa sayohatga chiqadilar, Jizzax, Zomina boradilar, bu taraflar tog'li hududlar, bir salqonlarda azonda Spartupga yetadi-ku. Shunday obunachilarimiz uchun ham Spartuplarni kelib ko'pmiz. Har xil razmerlardan, modellaridan bor. Bu o'tadan bo'lsak, bu yerdagi ayak kiyimlarimizning narxi 98 min so'mdan bo'ladi. Modellarni qarang, chiroyli qarang, asallikini qarang. Dim zo'r ekan. Ha, bularning padoshlari, yaxshi xillari. Bu modellarimiz ham yumshoq padoshlar. Endi buni hozirgi sal kattaroq edi, lekin bular yumshoq bo'ladi. Qarang, bu hozir qo'limda qatta bo'lgan bilan oyog'ingizdan xudo xohlasa hazzatib turadi. Oyog'ingizga kiyib vaqtingizda. Xullas, hurmatli obunachilar, bu tarafdagi futbolkalarimiz yana bitta ko'rsatib o'tamiz. Buni narxi 85 min so'mdan bo'ladi. Yana arqa tarafdan ko'rinishlari bu yangi boshda ko'rsatgan 60 min so'mlik futbolkalarimizdan bo'ladi. Depalar bilan ko'rsatib bersangiz, futbolka assortimentimiz bor ekan, hamma yerda gim ko'p yana obunachilar. Ag'a ishi Zegna brendidagi shu futbolkamizni, finkamizni ag'a bizdagi bahosi 165 min so'mdan bo'ladi. Endi aytsam to'g'ri kelami yo'qmi? Buni boshqa yerlarda olaman desalar 200 dan kamini ola olmaydilar. Shuni bir aytib o'tsak, eslatib o'tsak yaxshi bo'ladi. Tapsiyalarimiz 75 min so'mdan bo'ladi. Keladlardan yaqqan modelni olib kelsalar bo'ladi. Razmerlar bor. Qalan razmerda bor, ha. Keyin ichona girib ko'rsatib bersak, ichon tarafimizda 98 min so'mdan bo'ladi ayak kiyimlarimiz. Bu tarafdagilar 98 dan 1, 2, 3, aran taraf 4-lanchi qatorimiz 98 dan. Bu qator 55 ekan. Bu qatorimiz 55 min so'mdan bo'ladi. Har xil setkali ayak kiyimlarimiz bor bunda. Axa, sifatlar ham hozir hazzatib kiyib yuradi. Padoshning yumshoqligini ham. O'zi girib ketyapti padoshning ichine qo'lim. Hurmatli obunachilar,
futbol sezoni keldi, xudo xohlasa hazzat deb jo'ralar bilan futbol o'ynayman degan a'g'alarimiz uchun ham arzon, sifatli, yaxshi sanaqanoshcha butchilarimiz ikkala ko'pmas, ag'alar qarang. Sanaqanoshchalarimiz, bular dishsiz variantlari. Bularning bahosi 150, bularning bahosi 100 ming so'mdan bo'ladi. Bir de yine dishlarimiz bor. Bularning bahosi 125 ming so'mdan bo'ladi. Izzat futbol o'ynab kelaveradilar. Xudo xohlasa, hazzat futbol o'ynaydilar jo'ralar bilan. Endi ayak kiyimim yo'q deb futboldan qarashdan gap bo'lmaydi, xudo xohlasa. Yana ko'chada 85 mingliklari 55 ga tushirdik dedik-ku. Nashrina 85 dan bu modellarimiz hozir sotilib turibdi 85 dan. Deshondaklar 55 ming so'mdan alkistalab bo'ladi, xudo xohlasa. Obunachilar, xohlagan variantingizda ish qilib kelasizlar, atido giyinib chiqib ketasizlar shu do'konimizdan. Manzillarni bir ko'rsatib bersak. Qaysan? Bu yoqda ayollarimiz uchun ham bor. Akkalarimiz uchun ham akkala ko'pmiz. Ayak kiyimlarini, dimyomonlarni akkalarimiz uchun, ininganamiz uchun akkala ko'pmiz yana. Bizda faqat o'g'il bolalarniki emas. Tavsiya qilasiz. Bularni bizda 1, 2, 3, 4, 5, 6 xil ranglari bor. Xohlasalar qora sevitlardan kelib olib ketsalar bo'ladi, xudo xolasa. Bularning narxi bo'ladi 60 ming so'mdan. Razmerlari bor, xudo xolasa. Xohlasalar boshqa modellardan kelib olib ketaveradilar. Yana bir zo'r tarafi, bizning Instagram profilimizga obuna bo'lib ko'p kuzatib borsalar, istoriyalarimizda modellar bilan ko'rsatib boramiz. Xudo xolasa yaqin modeldan kelib siraz bosib berib ketsalar bo'ladi. Yana bu tarafda yana Velikan razmerdagi apkalarimiz uchun ham ikkala ko'pmiz. U apkalarimiz ko'pincha razmer topilmagan kanallarda endi xudo xolasa mendan gap bo'lmaydi. Razmerlari bor, kelib olib ketaveradilar xudo xolasa. Har xil modellar bor. Bu tarafda yana detskiy bosonojchalarimizdan bor. Detskiy bosonojchalarimiz ham mana bolajonlar uchun har xillarni ikkala ko'pmiz. Bu tarafda yana qizlar uchun ikkala ko'pmiz. Bosonojchalarimizni narxlari 45 ming, 55 ming so'mdan bo'ladi. 40 ming so'mdan ekan, uzunlik, hurmatli obunachilar, sal adashib ketdik. Lekin shu tenda zig'in baholarda arzon olib ketsangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Yana davom etasizlar. Xorazm reklama kanaliga obuna bo'linglar, bir like dan tashlab do'stlarga berishni unutmanglar. Hammangiz uchun rahmat.